Assalomu alaykum, hammaga kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga guruch suvi haqida kerakli ma'lumotlarni bermoqchiman. Guruch suvi soch qalinlashtirishga, o'stirishga juda ham yaxshi yordam beradi. Yuzingizni chaysanglar ham, yuzingizdagi dog'larni, oqora tochkalarni hammasiga juda ham foydali. Birinchi bo'lib, mana kerakli guruchimizni ozgina choy yuborasizlar. Choy yuborgandan keyin uni ivitib qo'yamiz. Xohlasangiz kechasi bilan ivitib qo'ysangiz juda ham yaxshi. Toza mana destillangan suv savonma, filtr suv. Men 1 soatga ivitib qo'ydim. Guruch suvi juda ham soch o'stirishga, qalinlashtirishga, to'kilishiga juda ham yaxshi yordam beradi. Mana ivitib qo'yamiz. 1 soatga qoldiramiz. Mana oradan 1 soat o'tdi. Endi boshqa idishga suvni sitadan o'tkazib olasizlar. Haftada 1-2 marta qilib yursanglar, bir oy ichida sochingizning to'kilishi ham qoladi, qalinlashadi, tez o'sishiga ham juda ham yaxshi yordam beradi. Bu video ham sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Albatta, shu qo'llanmadan qo'llab ko'ringlar. Sochingizni yuvganingizdan keyin shu suv bilan yaxshilab choy yuborasizlar va yuvmaysizlar, sochingizda quriyveradi. O'ylaymanki, bu video ham sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling.